Assalomu alaykum, tikuv mashinalari a'zolari. Bugungi videomizda JAC tikuv mashinalari, ya'ni original JAC tikuv mashinalari narxlarini tanishtirib o'tib ketaman modellari bilan. JAC A4 полный avtomat, sun'iy intellektga ega, narxi 480 dollar. JAC A2S yangi modelimiz, bu ham sun'iy intellektga ega, bu чистка li varianti. Buni narxi 340 dollar. JAC A41 полный avtomat, o'zi yipizadi, закрепка beradi, лапка ko'taradi. Buni narxi esa 440 dollar. JAC eng ходовой modeli, ya'ni JAC F5 originali, yangi коробка si 300 dollar. Bu mashinamizga biz 3 yilgacha kafolat beramiz. 3 yil mobaynida servis xizmatimiz mutlaq bepul bo'ladi. Va yana JAC Y4S Avelo originali. Buni narxi 435 dollar. JAC tikuv mashinalari, agar kimgadir qiziq bo'ladigan ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastdagi telefonlarga aloqaga chiqaverasizlar.